Assalamu alaykum, dunyoning har qaysi joylarida yashayotgan aziz vatandoshlar. Uyg'ur harakati tashkilotining bilim kuch qarorlik to'g'ri suhbatining 10 qatimli suhbatiga xush keldinglar. Men Mukarram Qurbon, avval hammanglarga chin yurakdan salom yo'llayman. Bugungi suhbatimizda uzun yillik muhojiratdagi hayotini gul dövlati bo'lgan Gollandiyada yashab kelayotgan. Davoyimizni san'atimiz bilan, restoranchiligimiz bilan birga ilib mengayotgan. Minglarcha chiroyli atirgullar bilan shehidlarimizni mekaninglar jannat, ruhinglar şad olsun. Sizler ölmedinglar. Sizler kalbimizde mengü hayat deb özgüçe usulda yad etip kelyapkan. Milli dava yolumuzdaki peshqadam sepdaşlarımızdan biri bo'lgan Zeyndin Tursun biz bilan birga. Hürmetli Zeyndin Tursun efendim, bugünkü programımıza hoş geldiniz. Rahmet, hoş buldum. Sizge rahmet. Özünüzü kısaca bir tanıştırgan bolsanız. Buludu. Vaqt bizniki biraz qisqa bo'lgan ekan, o'zimni qisqaroq tanishtirsam bo'ladi deb o'ylayman. Assalomu alaykum. Shu Mukarram xonimning programmasini qiziqib ko'rayotgan do'stlar, hammanglarga men Zeyndindan salom. Ben ismimni so'zlab o'tib ketdim. Qisqacha o'zim tanishtiray. Men Zeyndin Tursun. Sharq Turkistonda tug'ildim. Sharq Turkistonda cho'ng bo'ldim. Uyg'ur. Hazır Gollandiyada yaşayman. Siz uzun yıllardan bu yan Gollandiyada yaşayatsınız. Bu şu muhaciretteki hayatınızda, dava işçide minip kilovatsız. Şu hayatınızda, şu yerlikteki Uygur cemaati bilen birlikte kılan işler, özünüzün dava elip bağlan barlık işlerinizde bizge azak bir düşünce tanıştırıp ötken bolsunuz. Hem de bu şu sizin güzel şu güller bilen şehitlerimizin yad etken aşı faaliyetini güller yad ediş kandak bir uyunuza keldi. Şu doğru azak bir düşünce bergen bolsunuz. Rahmet. Buludu. Hem de her bir adam çetelge çıkımız, çetelge çıkışımızın sebebi şu Xitayning zulmü. Şarq Türkistan'da tamponsuz bir hayat yaşaganlıktan, işçimiz sıkılganlıktan bunu dünyaya anlatımız deb çıkıvatımız elbette. Ben 2001 yılı Gollandiyaya geldim. Gollandiyada elbette yığılgan ot yürek, şu Uygur qeyrindaşlarımız bilen birlikte uzak musafirlik şu dava yolunu başlap geldik. Biz kelgende Gollandiyada elbette Uygur milletini taz tonup ketmeydi ekan. Çünkü Gollandiyada Uygurlar bo'lmaganlikdan to'liq bularga anlatammaganlik. Şu vəcidən kelibli bu davaga ketilib ketdik cemaat bilen birlikte. Elbette özünüz uqsiz Gollandiyada bek sağlam insanlar jiq. Şu vakitlarda biz o neçimiz tukta emdi Gollandiyada. Siyasi davanı başlaşının aldı keyinde nurgulluğun kıyınçılıkla bir keldi aldığımızga. Onundaki Gollandiya hükümeti bizgi boğan düşençisi taz durus bombagallıktan şu vaxtıda ilticalarımızda qabul qılmay koçalarga çıkırıp ötüp degendek 5-6 yıl koçalarda sersan bolup ketdik Mukarram. Bunu sözlep ketsek jürigimiz ağrıydı. Ama Xitaydan qutulup chiqqanligimizda shuncha xo'sh biz. Bu aş vaqtidagi qiyinchiliklarni uftish uchun Gollandiya jamoati bilan birlikda tashkilotlarni qildik, faoliyatlarni qildik. Shu ko'chib qolgan vaqtlarimizda hukumatning hech qanday yordamiga erishamagan vaqtlarimizdami biz azroq o'zimizning qo'ldagi iqtisod bilan Uyg'ur jamoati bilan birlikda Gollandiyaga Uyg'urni tunutish mushu uzoq safarga chiqdik. Xo'sh, endi buning ichida nurg'ulg'an ishlar bo'ldi. Siyosiy faoliyatni voyaga yetkazib qildik jamoat bilan birlikda. Biz mu yanmadik bu yo'lda. Shu oraliqda Gollandiya hukumatining Uyg'ur masalasiga qarab chiqqidek bir yerga akeldik. Albatta, cho'ng kunamda bir ish bo'lmagan bilan, ama Uyg'ur deganning kimligini, Uyg'ur nerdan kelganligini Gollandiyadagi jamoat bilan qo'lni qo'lga tutib, mo'riga yulab turib qildik bu davoni. Shu vaqtlarda yangi kelgan vaqtlarimizda haqiqatan qiyinchilik bek zo'rdi bizda. Ama shunda olsa shu qiyinchiliklarni yenib, hozirgacha Gollandiya jamoati bilan sog'lom oldi ketib boramiz bu faoliyatni qilib. Endi siz degandek, mesela gullarni dedingiz. Bir davlat kelgandan keyin siyaset, şu milletni davasını tunuşturuş üstüdün, aşı milletni, yerlik milletni düşünüş gerekkençu.
Bu millet nimaga qiziqadi? Bo'lsa mush millatning qiziqadigan bir narsani sanlashtirsak, mush orqali mush millatni bir tatqini bo'lami deb bu da'vo qilish jarayonida men shunda o'yladim, Gollandiya gul davlati o'zingiz uqsiz, butun dunyoga gul chiqirdi. Endi shunchalik gulning jiqlig'idimi bu Gollandiya xalqining gulga bo'lgan oshiqligini to'sib bo'lolmaysiz. Bevoda gulni suydi. Namoyishlarni qilib keldik. To'xtabdi dedim, buningda bir islohot qilib boqsam bo'ladimi dedim. Gulni yaxshi ko'rgan Gollandiyalikka gul bilan bir faoliyat qilsam qandoq bo'ladi deb tunji o'yin mushtin bilan boshlandi. Albatta Gollandiyada tunji bo'lib Uyg'ur davosini qilgan chaqdimi gul bilan boshlagan. Men 2001-yili. Bu gul hozirgacha davomlashib kelyapti. Albatta sosyal medyaning foydasini jiq ko'rdik, mukarram. Bu yerda sosyal medyada qildim ko'pinchisi. Yerliklar boshda nima qilayotgandi bu deb tushundi. Onunla yazdık. Bizden Şarkı Türkistan'da mesela her bir qitim qalliq qırğınçılıq, Xitayning qalliq bastıqallarını aşnыңды көстіп keldik. Ahiri tushandi bular. To'xtabdi, buning dadi bor ekan. Buning qanday qilsak bo'ladi? Shuning bilan sosyal medyada meningki qilayotgan faoliyatimga baho berdiganlar ko'proq bo'lib qoldi. Sen bek chiroyli qilyapsan, sen bek chiroyli. Endi demakchi bo'lganimiz bu yerda men bir Zeyniddin Uyg'ur vakillik qilaman, shundaqmi mukarram? Men cho'qim bundaq bir tarixiy oq ko'rinishni nihoyat cho'nqur bo'lgan, dunyo madaniyatiga shunchalik to'p qo'shgan bir millatning vakili bo'lib men qilyapman buni. Unda bo'lgandan keyin men o'zimni nihoyat saqlam ko'rinishim kerak bularga. Guldan sirt men nurg'un vaqtimda Gollandiyaliklar qanday yashagan bo'lsa shu usulga kirib baqdim men. Mesela Gollandiyaliklar teshida qahva ichgan bo'lsa, men teshida qahva ichdim. Amal va muşlarning oralig'imizda bir to'qinishning yo'qligini anglatish bu yerda. Chunki bizmi sana o'xshash mushundaq go'zallikni, mushundaq rohat bir hayotni bizmi shunchalik suydik. Afsus, Xitoy bu huquqimizni tatib oldi. Bugun kunda kelib biz bir musofirchilik hayotda ezilgan yuragimiz bilan sana o'zimizning muhabbatini ifodalayapmiz dedik. Bundan keyin sosyal medyada günden günge avığını tuğdu, günden günge köpligini tuğdu bu Gollandiyalik yerlikler. Bu arkalık ben yana bir narsa oyladım ben. To'xtabdi dedim. Şarkı Türkistan davasını yerlik altımızdayız. Turvatkan devletlikiymiş, devlet ilgililerine altımız davatımız mukarram. Onda bo'lgandan keyin bular bilan bir narsa qilsam bo'lmamdi degan o'y fikrlarim bo'ldi. Mana bu shundaq gul bilan, hayot bilan, turmush bilan, bular bilan Uyg'urlarning o'tirligida hech qanday farq yo'qligini anglatdim endi. Bu alayda bir o'zimninki nima deyman, o'zimning ijodiyati bo'lib qoldi bu. Albatta buni suyunib ko'rayotgan nurg'un qarindoshlarimiz bor chet elda Uyg'urlar. Nurg'unlagan qarindoshlarim xat yozdi. Alloh razı olsun. Chunki her bir ishni bir qilgandan keyin bir yig'iz tatliq gap bo'lsa, shuning bilan qanchalik o'zingizningki hayotidagi bir xo'shallik bo'ladi ekan. Şu her qitim o'shundaq gul faoliyatlarini qilsam, dunyoning har qaysi joylarida bo'libmi o'zimning qarindoshlari. Uyg'ur desam, o'zimning yuragi og'riydi, mukarram. Yig'lig'im keladi. Chunki deb jiq bo'lib ketganlikdan mush millatning qanday qilsam, o'zimning millatimi ozdir ko'pdir xo'sh bo'lsin deyman. O'zimning ishingan puli bilan ba'zilar deydi Zayndan yog'an gul oladi ekan, deb chaqchaq qilganlar bor. Sening guling rostmi, yog'anmi, nimanda jiqalsa deb. Albatta men kundilik turmush xarajatimdan ozdir ko'pdir neri qo'yaman, chunki gul davlati degan bilan gul qimmat bu yerdimi? Onu elish uchun ben bir qarindoshlarimdan 1 euro yordam qilinglar, menda qildim deb baxmidim. Bek chiroyli qildim. Şunu Gollandiyaliklar bo'lsin, mayli Uyg'ur qarindoshlarim bo'lsin, shunchalik suyundi. Men shunchalik rahmatim bor. Dunyoning har qaysi joylarida yashayotgan Uyg'urim uchunlar bir rahmatim bor. Meni to'g'ri tushunganligiga, mening ichki dunyorimni, mening qalbimni tushunganligiga shunchalik suyunaman. Facebook'lardan, medyalardan ko'rimiz sizning chet elliklar bilan restoraningizda faoliyatingizni ko'rib turyapmiz. Hem de sizin Uyghur Support Group'da bir teşkilatınız var. Bu teşkilatınız kaçan, qanday maqsadlarla kuruldu? Onun bir kurğan bir faydası oldu mu? Yaxşı bir faaliyetten ilip bardыңlarmı? Hem de bundan keyin bir planlar var mı?
Xo'sh, hozirgi masala shu g'arbga, g'arb davlatlariga chiqdik. Endi biz yerlikka oltimiz bu gap, derdimizni. Ya bunda bo'lgandan keyin men bayam so'zlab o'tib ketgandek, menga yangi bir o'y keldi. Siz degan shundaq bir Uyg'ur sport guruhini qurdik buni. Buni qurishimizning sababi asosan yana gollandiyaliklar qarta. Ya bu bizning sport guruhda Uyg'urlardan bir ikkimiz bor. Qolganlar hammasi bu tashkilotimizda butunlay gollandiyalik endi. Gollandiyalik bo'lgan gollandiyaliklar undan sırt bu gollandiyaliklar har xil nimada. Masalan 390 dak tashkilot a'zolarimiz bor hozir. Bular har xil shu o'rinlardagi insonlar bular endi. Buning orasida har qanday bir kasbdagi insonni topqini bo'ladi. Bularni qurishimizning sababi mukarram. Hozir bizningki Sharq Turkistondagi zulmni biz anlatyapmiz necha yilni yog'i, ammo siyosiy yo'nalishimiz toza yaxshi bo'lmadi. Biz hozirgi kamp masalasining chiqishi demak bizningki shu g'arb ellarda yashayotgan Uyg'ur qarindoshlarimizninki bu da'voga bo'lgan kuchi yana ojiz degan gap. Chunki Xitoy o'zingiz uqsiz shu Urumchi voqeasidan keyin bu Uyg'urlarda bir cho'ng uyg'unish bo'ldi. Gollandiyada bunu ait çoğun namoyishlarni qildik. O'zimizningki millati uchun bir ish qildik chet elda. Mana bu Gollandiyada bo'lgan ish. Gollandiya jamoatining qanchalik kuchliligini mushundan ko'rib olgani bo'ladi. Uningdan keyin bu 75 bu masala moda xarakterlik bir masala bo'lib qoldi. Bir yil yig'ildik, 2 yil yig'ildik, uningdan keyin yeshimiz quridi. Unutib ketdik. Köplerimiz unutib ketdik. Ondan keyin hammamiz o'z oldimizga turmushimiz bilan bo'lib ketdik. 75ni bir xotirlash yoki ashundaq bir qonliq masalalarda bir faoliyat qilsaqmi, jamoatimizni aytib chiqmaydigan, xuddi meni chaqmagan yillar 1000 yil yozsin degandek shundaq bir tushunchalik qildik. Buni ko'rgandan keyin men o'yladim, to'xtabdi dedim. Bunmi deb bu. Biz bunda qilsak bo'lmaydi. Aslida biz hech nimani unutib qolmasligimiz kerak. Biz sog'lom millatchi bo'lishimiz kerak. Shu millatning davosini qilayotgan ekanmiz. Bizda sog'lomlik bo'lish kerak. Qanday qilish kerak? Bundaq bir ahvolda biz darhol yangi bir yo'lni siyosiy islohot degan mana shu. Qanday qilamiz dedim. Undan keyin bu Uyg'ur sport guruhini qurishga majbur bo'ldik. Chunki kunda Sharq Turkistonda bo'lib turayotgan zulmni kunda oltish uchun bizning parlament ichiga kirib, unchir qilib ketgidek kuchimiz ojiz. Buni qanday qilamiz? Buni yerliklarning kuchi orqali kundalik materialni kundalik yetkazib turish. Undan keyin men bizningki tashkilotlarimizdan, xizmatlarimdan to'xtab, namoyish faoliyatlari bo'lsa boraman. Undan keyin men Amnesty International a'zo bo'ldim. Undan keyin Gollandiyadagi 4 cho'ng partiyasining birisi bo'lgan SP partiyaga a'zo bo'ldim. Undan keyin bu shu qatnashgan yerlerim orqali insonlarga Uyg'urni tanitdik. Asosan bu shu millat to'g'riliq so'zlab o'tdik. Bu yerga kirishimizning sababi shu. Hamda bular bilan yaqinlashgandan keyin bular o'zligidan mushundaq bir narsa qursak bo'g'dak degan narsani bular demigicha men demadim. Arliqda 7-8 yil o'tib ketdi mukarram bu ishda. Men kutdim. Chunki bu da'vo hissiyot da'vosi emas ekan-ku. Biz hissiyotga aralashtirib olamiz. Aytdi ochig'imiz kelib ketganda jugurab chiqib vaqirab ketamiz. Bir necha kun salomatligimiz yaxshi bo'lib qolsa unutib qolamiz albatta buni. Bunda da'vo bo'lmaydi. Bu da'vochining ishi emas bu. Unda bo'lgandan keyin masalan Gollandiyada bu sport guruhini qurdik hozir. Sağlam quruldi, ham nayt yaxshi bo'layotdi. Uyg'urlardan bir ikkimizni bor bu guruhda, qolgani hammasi gollandiyaliklar, yerliklar. Albatta bu yerda bu sport guruhining talabi Türk yoki arab bo'lmaydi, kirishga bo'lmaydi deb talab qildi bular. Chunki butun gollandiyalik qilish kerak bu da'voni. Uyg'ur da'vosini biz qilamiz. Chunki masalan musulmonlar o'zining davlatida qilsin degan fikrni bular o'tirib qo'ydi. Shuning bilan bo'lib dedim, bizga texmi qo'shaqdi. Chunki Turkiyada nurg'un tashkilotlarimiz ish qilyapti. Nurg'un qarindoshlarimiz u yerda mujohid beryapti bu millat to'g'riliq. Shunga menimcha bu yerda
bu sport grupqa yana bizning Türk qarindoshlarimizni akirishning o'rni yo'qdi. Ama ular unda tanlagandan keyin men ularningki nemisiga bo'ladi dedim. Talabini joriy keltirdikda o'zimizning ishini aytib obdan ketib bordi. Biz necha qitim Avrupa parlamentiga, Gollandiya parlamentiga bizning podshohimizni tatib raportlarni berib turyapmiz. Amnesty International'ni ishtiryapmiz. Amnesty International'da ben to'liq xat yozamiz bularga. Yana bu xatni Gollandiyaliklar o'z yozdi mening nomimda qilib, men chiroyli yozib beray sana deb. Bu dava mana shundoq bo'lib ketib bordi. Hozirgi masala yaqinda shu 3 kunning oldida boshildik. İmza kampaniyasi boshlayli dedi bular. Shu kamp masalasi to'g'riliq. Hozir bu imza kampaniyasini Gollandiyada boshildik. Buni aytib sog'lom ketib bordi, buning imzolari ketib bordi. Hem bu yerda mening Facebook'imda nurg'unlagan odamlar Gollandiyaliklar kirganda men qabul qilib qo'yib, ular bilan bekchiq hem sohbet qilishmagan lekin bir kuni bir qiz bola xat yozibdi. Men Uyg'urlar uchun nim qilaman deb shu javob qaytarsam bu qiz bola 2019 Gollandiya shu universitet buzilib bo'lgan, shundaq bir mashhur qiz ekan bu. Shuning bilan bizga sambak muhim dedik, keldi. Ama bu sport grupga qatnashib, hozir u qizimizmi nihoyat obdan tashviqotlarni qilyapti. Hamda asosiy xizmatchimizning birisi bo'lib qoldi. Bu yerda Gollandiya Uyg'ur sport grup direkt Dünya Uyg'ur Qurultayining faoliyati va Dünya Uyg'ur Qurultayininki ishbirligida mangadi. Buni bütün Gollandiyadagi sport grup qatnashgan bütün Gollandiyaliklarga anlatdik. Chunki bizning dunyoda qonunliq nayte tonulgan teşkilatımız şu Dünya Uyghur Kurultayı. Doğru. Men bunu bularning o'tirib qo'ymasam mı? Bular o'zi açtı bunu. Biz Dünya Uyghur Kurultayı qarayli dedi. Demakchi bo'lgan hozir Gollandiyada 390 Gollandiyalik Dünya Uyghur Kurultayını qo'llaydigan bir grup, bir tashkilot bo'lib qoldi. Hamda g'arb ellarda demakchi bo'lgani men biroz cho'ng tashkilotlar bo'lib qoldik hozir. Ham buningga yana davomli qadam akiriyapmiz mukarram. Bizningki Muştağı altımız deydikenmiz, biz özara teşkilat kurmay, töteden birleşip isimni koyup teşkilat kılıbilişinin zoruriti yok ko. Bosa, bu yerliklerin terakki kızış gerek. Her bir devletki qeyrindaşlarımız bosa, bu yerliklerden bir teşkilat kurup koyuş zorur. Her kandak devleti buluş gerek. Bunu ben başladım Gollandiyada, Xudayim bursa, başka devletlerden qeyrindaşlarımız, madem şundak usullar bilen bu Uyghur davasını teximi, çıraylık, teximi, yaxşı ep berişini shunchalik umid qilaman mukarram. Ko'p rahmat. Siz mushu da'vo qilish jarayonida nurg'un tajribali bo'ldingiz deb o'ylayman. Mushu tajribalaringizdan chiqqan bir natijangizda hozir butun dunyo miqyosida ilib yurayotgan barliq da'vo yo'llarimizda, da'volarimizda yana bir yangilik yaratsak bo'ladi. Yana bunda qilsak texmo da'voyimiz jonliq texmo degan yerga bordi degan bir oy fikriniz yoki bir deydiganlarınız var mı işte onu? Elbette. Ben çünkü cemaatga aql o'rgatadigan saviyada emas, shunda bo'lsinmi, o'zimninki shu yillarcha da'vo ichida yurib, bizningki kamkus qolgan yerlarimiz bor. Hamda ba'zi utuqlarimiz bor, ba'zi kamchiligimiz bor. Buni ikkilisi o'xshash ketib bordi-ku hozir. Şu bunu qisqartibli bir so'zlaydigan bir azroq sizning savolingizga bir javobim bordi. Bo'lsa, hozirgi siyosat Uyg'ur millatiga nisbatan bir bahor. Chunki Amerika Xitoy munosabati eg'irlashdi hozir. Butun dunyo bu Xitoyning qanchalik yolg'onchi, kazzobligini tushundi. Ham Sharq Turkiston bo'layotgan zulmni dunyo uqdi. Bu vaqtda bütün dünyadaki Uyghur qeyrindaşlarımız nayet çaqqan bu altın fürsətni g'animat tutub, mana mushunda vaqtda texmi yaxshi ishlarni qildiğanga o'ziga bir yo'l tanlab bilishi bak muhim deb o'ylayman. Chunki g'arb ellarida nurg'unlagan insonlar tushandi Uyg'ur masalasini. Bu vaqtida bo'lsa qo'limizdagi bayroqni shu masalalarni tushungan insonlarning qo'liga tutqizish muhim. Çünkü xalqaro vaziyatda buguni qanday bo'ladi, ertasi qanday bo'ladi, siz biz uqmaymiz. Kelgusida tinch bir holda bitib ketadigan ish bo'lsa,
o çağda Şarkı Türkistan meselesi qanday qilamiz degan bir narsa var. Şuna bu bizning shundoq oltin mezgilimiz. Bunda vaqtda yana deydiganimiz bo'lsa, biz yerliklardan mushu bizni tozi ig'ir kunimizni tushunayotgan vaqtda nayt yaxshi bir guruhlarni, tashkilotlarni qurib olishimiz bek muhim deb o'ylayman. Chunki Tibetning davosini Tibet qilmayotdi, mukarram. Tibetning davosini Gollandiyalik qilyotdi. Masalan, Amsterdamdagi shunchalik bir qimmat shaharda 2-3 qavatlik binoda 7-8-20-30 Gollandiyalik xizmat qilyotdi kunda. Tibetda bo'layotgan masala kunda parlament kirib turdi. Endi ashningdek bir narsani biz shakllantirishimiz kerak. G'arb elleridagi insonlar nayt aqko'ngil. Gollandiyalik bo'lsin, mayli o'sha Avropa, Amerika, Kanada, Avstraliya deymiz. Bularning hammasi shunchalik aqko'ngil. Chunki bular undaq zulmni qabul qilolmaydi. Chunki ular bundaq zulm borligiga toza ishinib bo'lolmaydi. Bugun kunda Amerika dunyo ishondiydi bularning xalqini. Uyg'urda kampi var. Uyg'ur meselesi ig'ir dedi. Bunda vaqtda biz nayt fursatni g'animat bildi. Mesela Dünya Uyghur Kurultayı'dımı nurgulluğun olimlarını yığıp, hazır məxsus gruplarını kurup, parlament əzalarını yığıp, gruplarını kurup, nayt obdan kılıvatıdı. Bu Dünya Uyghur Kurultayı'nın vəzifə emas. Şuna davat qınım, ben bütün dünyadaki Uyghur qeyrindaşlarımdan ötündüğünüm, ümit qıldığınım, bu fürsatni çiң tutulu, bu fürsatda Xudoy mushundaq bizga bir badi bu fürsatni, bu fürsatda o'zimizni ruslab, Sharq Turkistonga bururroq berib, jutib ketgan tuproqimizga ketildi cho'bikarim. Yurgimiz og'riydi. Hozir o'ylab baqqan, kimning ketkisi yo'q. Kimning ko'gisi kelmadi. Men shunda deb ketmay, Xudoyim, vatanim mustaqil bo'lsa, shaharda tug'mayman. Men balki Qashqa, Xotan, Yakan, G'uljining yezzi qishloqlarida ashtayalarda yassam rozidim deb ketmay mukarram. Xudoyim bütün qarindoshlarımni shu kunga yetkizsin. Alloh egam Uyg'urga kuch quvvat bersin. Uyg'ur o'g'nib ketsin Xudoyim. Rahmat. Rahmat. Muhaciratdaki bütün Uygurlarımız deydigan bir yürek sözleriniz bolsa, şunun bilan biz programını axırlaştırgan bolsa. Buludu rahmat. Endi mening yürek sözüm mush fursatni g'animat bilni. Fursatni g'animat bilni. Va bo'lsa mush fursatda biz jiqroq g'arbliklar bilan tashkilotlarni qurishib, bo'lsa mush yerliklarni taraqqiy qildiganga. Yana birisi o'zimizningki tashqi ko'rinishi bek muhim bo'lib qoldi. Jamoatlarimizga deb o'tib ketadigan. Masalan, bizning namoyish bo'ldi, ba'zi o'rinlar, muhim o'rinlar bilan har bir davlatda Uyg'urlar chiqib ko'rishadigan ishlar bo'ladi. Bunda vaqtda biz tashqi qiyofatimizni naytni durust, chiroyli qilishimiz kerak. Chunki kirgandiklar manchirik millatning vakili kiryotdi deydi u yerga. Sigalliqlar kiryotdi degan gap yo'q. Bizningki normalda nurg'un qarindoshlarimiz kostyum burilkinim qalayimqan kiydigan bo'lib ketdi. O kostyum uzun alimiz hem deylik sabırıp kalsam davamlıq kiyme deydigan niyette. Undaq bo'lmaydi. Naydi chiroyli. Men ümit qildiginim, mayli dava oldidiki, dava keyindiki Uyg'urlarga talab qiladiginim, meni suyunib turib ümit qildiginim bo'lsa biz tashqi qiyofatimizni bek diqqat qilin. Chiroylilik turni. Chunki bek chiroyli millatning igisi biz. Hem aşındaq dunyoga necha ming yilning oldida nurg'un madaniyatni bergan bir millatning avlodlari biz. Qana madaniyatim? Bugun kunda biz shu madaniyatning egisi bo'lgandikan, shu madaniyatga loyiq har qanday so'ringa loyiq bo'lishimiz kerak. Bek chiroyli bo'lishimiz kerak. Chunki millat, sen millatga vakillik qilsa, kirgan yeringda durust bo'l. Birinchisi, har bir siyosatchi, mush tashkilot rahbarlari bir yerga kirganlikin tunji qarish tarafdan diqqat qildigini kim o? Sizni tatidi, diqqat qiladi anasiga. Manda kiyinibdi, nayt chiroyli kiyinibdi. Chunki g'arbliklar o kostyumni ilib kiyolmaydi emas, kiydi. Chunki bularningki nurg'unlari elaqi vaqt aldirashchilikda ba'zi narsaga diqqat qilolmasligi mumkin. Ama bularni kiyingan odamlar nayt cho'ng biladi bular.
hürmet kıldım. Birincisi başta özümüzni oңşanmay turup Şarq Türkmenistan'ı oңşayman degan gap bir atiqchi gap bo'lib qoladi. Başta özümüzni qutulduraylı Mag'arib ellerdeki Uyg'urlar. Bo'lsa chiroyliq yurib, qarshi tarafga chiroyliq anglitib, hissiyat emas bu yerda. Vaqirab anglitadigan ish emas, chiroyliq anglitish kerak. Chunki va Sharq Turkistonning zulmi kundan kunga yig'ilishib ketib bordi. Endi biz yana o'zimizning bilishchi qilsak, bu da'vo to'xtab qoladi jamoat. Shu men o'tinib qoldiganim chiroyliq, ratlik bo'lishi ham Uyg'urga vakil bo'lgan shu insonningki tashqi qiyofatining texminochi yurak qiyofati gap yo'q. Chunki bizning da'vo kirgan Uyg'ur qarindoshlarimizning yuragi shunchalik pok bo'lg'achqa 20 necha yil, 30 necha yil ba'zilari mush chet elda qolib qoldi. Ham deymi? Ya mushundaq bir ahvolda bizningki ahvolimiz chiroyli bo'lishi kerak. Da'vo sog'lom bo'lishi kerak. Eng oxirida do'stlarga rahmat. Programını ko'rgandiki, bundaki faaliyetler bütün Uygurlarımız yürüştürüşke zaten dikkat kıldı, texmi dikkat kıldı deb o'ylayman inşallah. Bu programga vaqt chiqarib qatnashib berganingiz uchun hamda o'zingizga taalluq bo'lgan ko'z qarashlaringizni, tunishlaringizni, yurak so'zlaringiz, umidlaringiz Uyg'ur jamoatidan bo'lgan. Shuni bütün jamoatga o'rtoqlashganingiz uchun ko'pdan ko'p rahmat. İnşallah bundaki yana suhbatlarda birga bo'lishni umid qilaman. Sizning bundaki barliq ishlaringizga utuq tilayman. Restoranchilik, adabiyot san'atdagi, da'vodagi, o'zingizning tashkilotdagi, boshqa Gollandiyaliklar bilan bo'lgan ilib borgan barliq faoliyatlaringiz deyildi. Bütün ishlaringizga utuq tilayman. O'zingizga salomatlik tilayman. Rahmat mukarram. Sizga rahmat. Ko'rayotgan qarindoshlarga rahmat. Xudoyim bo'lsa, yana yaxshi kunlarda yana ham suhbatni birga qilishib, birga uchrashib turamiz. Hammanglar xush. Rahmat. Dedim satar mısın? O dedi yapayım.